Koreyalik señorita larim, qandaysizlar? Bugun man Sakgilamlarga kelganman. Sakgilamlar Romitanda o'z faoliyatini boshlagan, bilasizlar ham. Darvozadan kelishingiz bilan Premium Imran restoranining yonida joylashgan 3 etajdan iborat. Ichida assortiment esa judayam katta. Bunaqa katta assortiment faqatgina Sakgilamlarda bo'ladi. Sakgilamlari Samarqandda ishlab chiqariladi. Mana telefon nomerlari yozilgan. Сразу skrinshot qilib olinglar. Uylaringizgacha доставка xizmatlari bor. Hattoki kreditga ham berar ekanlar. Выбор ni kattaligini ko'ryapsizlarmi? Juda katta magazin, 3 etajdan iborat. Bu hozir ikkinchi etaji, birinchi etaj podval и tepada yana uchinchi etajda katta выбор bor. Hattoki mana tikib uyingizga etib o'zlari joylashtirib o'rnatib beradilar. Burchaklari agar kirib chiqqan bo'lsa, shkaflaringiz bo'lsa, mana bunaqa burchaklar bo'ladiku, shularni ham razmerini o'lchab tikib olib borib beradilar. Judayam выбор katta. Bu hozir bitta.